Gosti bo'lib keldingiz. Qoyil sizga yashavor. Suhbatlasiz istasang, tezda klass bosvor. Nega axir kulasiz? Ahvolimni bilasiz. Bitta klass bosishga buncha zikr qilasiz. Adna sonda bir gap bor. Klassiz ish bitmaydi. Klass bosgan kishiga hech ham ziyon yetmaydi. Shunday ekan muxlislarim, doim bo'linglar sog'i omon. Gosti bo'lib keldingiz, klass bosib ketinglar. Klass bo'lsa muxlislar, she'rlar aytib turaman. Klass bo'lmagan kuni doim xomush yuraman. Kelib turing gostilar, she'r klassiz qolmasin. Klass bosgan qo'lingiz hech ham og'rib qolmasin.